Oxirgi 50-60 yilda bunday yog'ingarchilikni Toshkent shahri ko'rmagan edi. Yog'ingarchilikdan keyin asfaltlarimiz shaharda o'zini yaqqol qiyofasini ko'rsatdi va katta chuqurliklar paydo bo'ldi. Fuqarolarimiz keskin e'tirozlarga sabab bo'lyapti. 10 kun ichida shaharda mavjud bo'lgan katta ko'chalarda asosiy mashina yuradigan ko'chalarni 10 kunning ichida to'liq ta'mirlashingiz kerak. U kechirilmaydi agar 10 kundan o'tib ketib qolgan bo'lsa. Hurmatli prokurorimizga iltimos qilamiz, hammasini kontrol qilib, sifatini, hammasini kontrol qilib, u mablag'larimiz bebirizga sarf bo'lmasligini, sifatini tekshirishga kontrol qilib berasiz. Birorta chuqurlik qolmasligi kerak. Sifatsiz qabul qilmaymiz. Kerak bo'lsa, iltimos qilaman, ishchilaringizga iltimos qiling, kunduz-kuni dam olsin, kech payt mashina yo'q vaqtda ishlasin. Ko'p joyda ish qilamiz, odamlarni tirband vaqtida ishga kelish ketish vaqtida ko'chalarni to'sib qo'yib asfalt qilish. O'sha vaqtda tirbandlikni oldini olish uchun tozalab qo'yinglar, mashinalar ishdan ketayotganda, ishdan qaytayotganda toza bo'lsin shahar. Iloji boricha odamlarni kayfiyatini tushirmasdan yo'l ishlarini bajarasiz. 10 kun sizlarga muhlat. Shu o'rinda fuqarolarimizdan ham iltimos qilamiz, qayerda masalan katta ko'chalarda shunaqa chuqurliklar paydo bo'lgan, uni tezda bartaraf etish kerakligi bo'lsa, xalq nazorat portalimiz bor, o'sha yerga rasmini olib jo'natsalar, o'sha yerda qisqa muddatlarda amalga oshirishni yo'lga tushiramiz. 10 kunda shaharda yama qolmaslik kerak, shahar ko'chalarida. Men mahallalarda bor, endi men bilaman uni. Mahallalarda yil bo'yi obod mahalla dasturlari bor, boshqa dasturlarimiz bor. O'shanga qarab qilib berasizlar. Lekin asosiy ko'chalarda yama qolmaslik kerak, chuqurlikni qolmaslik kerak.